Assalomu alaykum. Hurmatli YouTube tomoshabinlari, bugungi videomiz ham abituriyentlarga maxsus tayyorlanyapti. Ya'ni o'qishga kira olmagan abituriyentlar super kontraktda o'qimoqchi bo'lganlar, super kontrakt narxi qancha bo'lishini bilmay yurishadi, qancha to'lash mumkinligini oliy ta'limga borib so'raydi. Yani aniq ma'lumotni o'zi aslida oliy ta'lim muassasasini o'zida bilish mumkin. Shunda ham men mustaqil o'zi qancha bo'lishini hozir hisoblab ko'rsatmoqchiman. Buning uchun mana shu kalkulyatorda hozir hisoblab beraman. Super kontrakt narxi qancha bo'lishini istalgan inson o'zi mustaqil hisoblab olish mumkin. Buning uchun yetarli barcha ma'lumotlar e'lon qilingan. Shunda ham biz ham bitta video tayyorlashga qaror qildik. Bizni videomiz ko'rib hisoblab olishni yani de osonlashishini ko'zlaganmiz. Faqat ozgina hafsala bilan ko'rish kerak xolos. Buning uchun men kalkulyatorga kiramiz. Yana bir eslatma, super kontrakt degan tizim kunduzgi, sirtqi va kechki ta'limlarda ham bor, hammasida. Super kontraktni hisoblashda 3ta toifaga bo'lishimiz mumkin-da. Uni birinchi toifaga o'sha kirish chizig'iga 4 ballgacha yetmay qolgan abituriyentlar. Misol uchun kirish kontraktga oxirgi kirish balli 100 ball bo'ladigan bo'lsa, biz 99 ball to'plaganmiz deylik. 1 ball yetmayapti. O'shanda qancha to'lashimiz mumkin? Agar stipendiyasi kontrakt miqdorini eng minimum miqdorda hisoblaydigan bo'lsak, 6.412.610 so'm ekan hozirgi kunda eng mana shuni 1.5 barobarga ko'paytiramiz. Agar sizda 1 ball yetmay qolgan bo'lsa, ya'ni 1.5 barobarga ko'paytiramiz. Ya'ni siz 9.618.915 so'm to'laysiz. Agar sizda 4 balldan ya'ni agar sizda agar 1 balldan ya'ni 2 ballgacha yetmay qolgan bo'lsa, 2 ballgacha yetmay qolgan bo'lsa, unday bo'ladigan bo'lsa siz 2 barobarini to'laysiz. Ya'ni xuddi boyagi summani 2 barobarga ko'paytirasiz. Agar sizda 1 balldan 2 ballgacha yetmay qolgan bo'lsa, demak 2 barobarini, ya'ni 12.825.220 so'm to'laysiz. Xuddi shunday holatda agar 2.1 balldan 3 ballgacha yetmay qolgan bo'lsa, demak 2.5 barobariga ko'paytirasiz. Agar 3.1 balldan 4 ballgacha yetmay qolgan bo'lsa, ya'ni 3.1 balldan 4 ballgacha yetmay qolgan bo'lsa, siz shunda boyagi summani yana ko'paytirasiz. Shunda 3 barobarigacha ko'paytirasiz. Agar 4 ballgacha yetmay qolgan bo'lsa, eng minimum kontrakt miqdorini 3 barobarini ko'paytirasiz. 19.237.830 so'm to'laysiz. Bu aytib o'tganlarimiz birinchi toifadagilar edi. Endi ikkinchi toifalar 4 balldan ortiq yetmay qolgan, masalan, 5 ball, 6 ball, 10 ball, xullas 56.7 balldan ko'p yuqori to'plaganlar. Endi menga misol uchun 70 ball to'plagandim, 80 ball, agar kirish balli 100 balldan yuqori bo'ladigan bo'lsa, 10 ball yetmay qoldi, 20 ball, 30 ball farqi yo'q sizga. Siz shunda eng minimum kontrakt miqdorining 8 barobaridan 25 barobarigacha to'lashingiz mumkin. Endi asosan 8-10 barobarini hisoblaydi. Ko'pchilik agar shunday bo'ladigan bo'lsa, biz 8 barobarini hozir hisoblab ko'rsataman. Demak, eng kam kontraktimiz summasi shunda 6.412.610 so'mni ko'paytirasiz 8 ga. Agar sizda o'shanday bo'ladigan bo'lsa, 51.000.000 taxminan 300.880 so'm to'laysiz. Yana ham eslatib o'taman, bu aniq misol emas, anig'ini
oliy ta'lim muassasasining o'ziga borib bilib olasiz. Chunki har bir yo'nalishda kontrakt miqdori har xilcha. Misol uchun pedagogik sohasiniki alohida, iqtisod yo'nalishiniki alohida, meditsina sohasiniki alohida bo'lishi mumkin. Shuning uchun men eng minimum kontrakt stipendiyasiz kontrakt hisoblayapman, ya'ni stipendiyasiz bu. Shuni ham inobatga oling. Endi 3-chi toifadagilar, bular 56.7 baldan ham past to'plaganlar. Bular endi o'sha bular endi misol uchun 40 bal to'plagan, 30 bal to'plaganlar ham o'qish mumkin. Endi bular boyagi 2-chi toifadagilar borki, super kontraktning bo'ya 51 million bo'ldimi? O'sha 51 millionni yana 2 barobar to'laydi, ya'ni 102 million to'lashi mumkin. Bu boshqa yo'nalishlarda 200 milliongacha bo'lib ketishi mumkin. Biz endi eng minimum miqdorda hisoblab ko'rsatdik. Yana ham aniq ma'lumotlarni bizning infotexnologiya Telegram kanalimizga tashib qo'yamiz. Telegram kanalimiz yaqinda ish boshladi, faoliyatini yuritib boshladi. O'shandan aniq ma'lumotlarni, super kontrakt narxlarini bilib olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana bitta ma'lumot. Hozirgi bu yilgi 2022-2023 o'quv yiliga 10% arzonlashtirildi, ya'ni super kontrakt narxlarini boyagi hisoblaganimizdan 10% yana ayirib tashlaysiz. Ana shunday qaror qabul qilindi, hozir bu ham bitta yangilik. Mana shuni aytish esdan yodimizdan ko'tarilibdi. Rahmat hammaga.